Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselam ala Resulullah. Savol. Davlat tomonidan musodara qilingan mol-mulklarni sotib olsa bo'ladimi dedilar. Avvalambor davlat tomonidan musodara qilingan mol-mulklar agar davlat islomiy davlat bo'ladigan bo'lsa, islomiy davlat, ya'ni shariat qonuni bilan boshqariladigan davlat. Lekin hozir bunaqangi bir davlatni biz bilmaymiz. Odamlarni molini musodara qilayotgan davlatlar bu islomiy qonun bilan musodara qilayotgan davlat deb biror yer yuzida men bunaqa davlatni bilmayman. Agar shunaqangi islomiy mamlakat bo'lganda edi, islomiy insonlarning molini musodara qilayotgan davlat bo'lganda edi, ana shunda bir fikr qilsak bo'lardi biz. Joizmi yo'qmi deb. Ya'ni shunaqangi mol dunyolarni keyin sotib olish. Aslida o'shanda ham ixtilof bor. Insonlarning mol davlatini musodara qilib jazo berish shariatda bormi yo'qmi? Shunda ham ixtilof bor. Ba'zilar nojoiz bu ishlar bekor qilingan, mansux degan. Aslida esa joiz. Shariatda insonlarning moliyaviy uqubat berishligi joiz. Bunga dalillar ko'p. Masalan, janglarda kofirlarning daraxtlarini qirqib tashlashlik, uylarini buzishlik, yoqib yuborishlik, mana bular moliyaviy uqubat hammasi. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam jamoatga chiqmayman degan insonni istaganlarki, borib uyiga o't qo'yib yuborsam deganlar. Bu ham moliyaviy uqubat. Xuddi shuningdek Rasululloh sollallohu alayhi vasallam g'animatlar taqsimlanmasdan turib insonlar g'animatlarni qo'y ichkilarni olib so'yib yeyotgan paytida g'azab qilib qozon tovog'i bilan og'darib tashlaganlar moliyaviy uqubat. Yoki insonlar eshak pishirib yemoqchi bo'lgan paytida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularning eshak peshagi bilan qo'shib qozonini ham sindirib tashlashga buyurganlar. Bu ham moliyaviy uqubat. Qisqasi moliyaviy uqubat bor shariatda, lekin shariat qonuni qo'llaydigan insonlarga haqqi bor moliyaviy uqubat qo'yishlik. Hozir mana chegaralarda yoki boshqa joyda qo'lga tushib qoladigan mollar, ular mana moliyaviy uqubat deb olib olyapti. Davlat bularni olib olyapti-da, keyin sotyapti insonlarga. Endi buni biz moliyaviy uqubat deyolmaymiz, chunki o'zi qonun shar'iy emas. Qonun o'zi kufr qonuni. Kufr qonuni bo'yicha soliq olinyapti. Aslida bunaqangi noshar'iy soliq aslida mumkin emas shariatda. Biz soliq haqida javob berdik, batafsil bir javob bor, shunga murojaat qilsinlar. Bunaqangi soliq olish aslida odamlarning molini harom yo'l bilan yeyish. Shariatda bunaqangi tijoratchilarga moda qilib soliq hisob tashlamaydi. Ularga zakotini oladi, xolos. Endi mana shunaqa qilib odamlarga palon-palon summadan soliq tashlab, keyin shuni bermasang molingni musodara qilaman deyish, mana bu narsalar noshar'iy narsalar. Demak, ular odamlardan noshar'iy yo'l bilan tortib olyapti mol-mulkni. Noshar'iy yo'l bilan olingan narsa g'asb deyiladi. Ya'ni birovdan zo'ravonlik qilib tortib olish deyiladi. Tortib olingan zo'ravonlik qilingan narsani inson hech qachon o'zini mulkiga aylantira olmaydi. Hech qachon o'zini mulkiga aylantira olmagandan keyin uni hech qachon sota olmaydi. Shu egasiga qaytarib berishdan boshqa chora yo'q unda. Sotsa ham noshar'iy bo'ladi. Uni sotgan ham, olgan ham gunohkor bo'ladi. Mana bu yerda ham xuddi shunaqa bo'ladi. Noshar'iy yo'l bilan olyaptimi, uni olayotgan inson ham gunohkor bo'ladi. Chunki shuni ma'siyatiga yordamchi bo'layotgan bo'lib qoladi. Noshar'iy yo'l bilan olingan narsani sotib olib, shu narsani tijoratiga, rivoj kirishiga hissa qo'shayotgan bo'lib qoladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kishi o'zining qo'lida bo'lmagan narsani sotishlikdan qaytarganlar. La tabi' ma laysa indak deganlar. O'zining qo'lida bo'lmagan narsani sotma. Bu o'zining qo'liga kirmagan narsa deyiladi. Ya'ni o'zining mulkiga kirmagan narsa. Inson o'zi molik bo'lmagan narsani sotishligi mumkin emas. Zo'ravonlik bilan tortib olingan narsa hech qachon sotishligi mumkin emas. O'g'irlikdan kelgan narsani shuning uchun sotish ham olish ham mumkin emas. Birovga haromdan kelgan, shunaqa yo'ldan kelgan narsani sotish ham olish ham mumkin emas. Bu inson shuning uchun mana bunaqa olib qo'yilgan narsalarni sotib olish mumkin emas.
Endi kimdir aytayaptiki, mana bu narsalarni sen sotolmaganing bilan biror chirib yo'qib ketadimi? Davlatdan agar sotolmasa hech kim ularni bekorga chirib yo'qib ketadi deydigan bo'lsa, chirib yo'qib ketsa, chirib yo'qib ketsin. Kimdir aytishi mumkin-da, yo bu aqlsizlik bo'ldi endi. Endi bu isrof bo'ldi endi. Bu narsa endi go'yoki bir, ya'ni fiqhdan chiqdi endi bu odam. Bu gap bilan deyish mumkin-da, nega? Chunki fiqhdan chiqish emas bu narsa. Moliyaviy uqubat shariatda bor dedikmi? Shariatda bor dedik. Ular noshar'iy narsani olganda biz shar'iy qilib ularga moliyaviy uqubat qilamiz. Agar chirib ketsa ham olmaymiz o'sha narsasini. Ana ularga jazo bo'ladi. Endi siz qarang, agar shular mana shunaqa olayotgan narsalarini, musodara qilayotgan narsalarini kimdir sotib olishini biladiki, shuning uchun musodara qilyapti. Agar shuni hech kim sotib olmasa, ular musodara qilib nima qiladi? Chiritadimi quruqqa? Demak, mana shuni sotib oluvchilar hissa qo'shyapti shuni musodara qilinishiga. Ular teginga mana shuni olib olib pul qilishligi uchun mana shuni musodara qilyapti. Hozir bu narsa ma'lum. Siz shuning uchun hissa qo'shib qolmang ularning musodarasiga. Moliyaviy uqubat, o'shan chirib ketsa chirib ketsin moli. Bu isrof deyilmaydi. Mana qarang, sahobalarda birini Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qo'lida tilla uzuk taqib yurganligini ko'rib qoldilar. Tilla uzuk, ya'ni yaxshiginda daromad. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunda haligini olib qo'ldan birlarning jahannami cho'g'ini olib olib qo'yliga qo'yib uzuk qilib oladi deganlarda qo'lidan sug'urib otib yuborganlar. Mana qarang shu narsa, bu nima ahmoqlikmi bu? Uzukni otib yuboryapti. Kimdir aytishi mumkin-da, ha shuni bir xo'p, uni eritib boshqa narsa qilsa bo'lmaydimi yoki bir ayolga bersa, boshqa qilsa pulini olsa bo'lmaydimi deyishingiz mumkin-da. Yo'q, shariatda izzati bor. Qurum mol isrof bo'lyapti endi deb hamma harom xarj halollab yuboravermaydi. Olib qo'lidan otib yuborganlar. Endi sahobalarda ham izzatini qarang. Shunda haligi sahobiy boshqa sahobalar unga qarab aytadiki, Rasululloh ketgandan keyin uzugingni ol, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam seni buni taqishdan qaytadi xolos. Olib shuni masalan sotasanmi yoki pulini ishlatasanmi yoki ayolingga ber, nima qilsang qilasan degandek qilganda haligi sahobiy aytadiki, Allohga qasam Rasululloh otib yuborganda narsa men qayta olmayman deydi. Hech kim uni aqlsizlik deb nomlamadi yoki fiqhni bilmaslik deb nomlamadi. Shariatda bir molda va shariatda o'zini izzati bo'lish kerak. Molda o'zini izzati, shariatda o'zini izzati bo'lish kerak. Shariatda izzati bir molda izzatidan ustun bo'lish kerak. Quruq mana u mol isrof bo'lmasin deb hamma narsani halol qilib tashlaymaydi. Shariat izzati uchun molni yo'q qilish hech qachon isrof sanalmaydi, shuni bilib oling. Shuning uchun ham yuqorida men ishora qildim. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shariatda izzatni ko'rsatib qo'yish uchun taqsimlanmagan g'animatlarni sahobalar olib pishirib yeyotgan paytda og'izlari to'k borganlar qozon pozoni bilan yoki eshak go'shtligi uchun qozon pozoni bilan sindirib tashlanglar deganlar. Shunda sahoba, ya Rasululloh, yuvib qo'yaveraylik qozonni deganda, unda yuvsanglar yuvinglar mayli deganlar. Moliyaviy isrof emas edi bu. Yoki janglarda ana shunaqa daraxtlarni qirqishardi kofirlarda yoki qal'alarini buzishardi, moliyaviy isrof emas edi. Yagan Umar radhiyallohu anhu Sa'd ibn Abi Waqqos qurgan qasrini yoqib yuborgan, buzib yuborgan. Nega? Sa'dni bir amir qilsa, Sa'd radhiyallohu anhu o'ziga bu qasr qurgandan keyin sen qasrga kirib oldingmi hali amir bo'lib deb qasr pasi bilan buzdirib yuborgan. Moliyaviy isrof emas, nima kerak shuni buzib xo'p qipti ekan degan odamlarga bir ko'rsatib qo'yish kerak-da shariatni izzatini. Mana mol bizga hech narsa emas. Buzib yuboramiz kerak bo'lsa, yoqib yuboramiz kerak bo'lsa molni agar shariatga amal qilmasang yoki noshar'iy topsang yoki mana shu molni kerak bo'lsa olmaymiz biz noshar'iy topsang seni qo'lingdan degan narsani odamlarga ko'rsatib qo'yish kerak. Shuning uchun mana bu nimalardan kelgan narsani olinmaydi. Ya'ni mana bu noqonuniy davlat bular hozir hammasi. Noqonuniy, ya'ni noshar'iy davlat bular hammasi. Shular musodara qilgan yuklarni sotib olinmaydi. Ana bizni islomiy bir mamlakatimiz musodara qilgan bo'lsa ekan, ana u keyin o'zi sotadigan bo'lsa ekan, shariatga qonuniga muvofiq ravishda, ana unda boshqa gap bo'lardi Allohning.